Sizlarga, mana sizlarga, hammasi sizlarga mutlaqo bepulga beramiz, qizlar, shunaqa chiroyli заколка larni. Rosa ko'p ichida. Mana qaranglar, qanaqa asal заколка lar kelgan. Hammasini sizlarga tekinga berishga tayyormiz. Birgina sharti bor, hozir tushuntiraman shartini. Qaranglar, qanaqa asal hammasi: бордовый, sariq, розовый, yashil. Shunaqa chiroyli narsalarni bepulga beramiz, agarda siz Almarias sprey, soch spreyi hamda soch maskasini xarid qiladigan bo'lsangiz. Bu sizni sochlaringizni o'stirib beradi, qalin qilib beradi, to'kilishini to'xtatib beradi tug'ruqdan keyingi. Undan tashqari, stress tufayli to'kilib ketayotgan sochlaringizni to'kilishini to'xtatadi. Buyurtma qilish uchun Telegramdan Almarias admin deya qidiring, chiqqan личка ga yozib yuboring. Biz sizga uzog'i yarim soatda javob berishga harakat qilamiz.